Kim qilib bermagan aksiyani qilamiz, akalar. Shu turishi 2 800 000 so'm, доставка vodiyga, Toshkentga mutlaqo bepul, uyingizgacha olib borib beramiz. Размер i 2,10 ga 2,70, sakkiz kishi bemalol sig'adi. Pollari шпон qilingan, qimmat poldan qilingan, oddiy pol arzonroq yuradi. Ho'p, lakslari ikki слой qilingan. Mana bu joylari beshli, ko'ryapsizlarmi? Katta karavotga ishlatiladigandan ishlatilgan, чётко chiqadi. Xudo xohlasa, 2 yil garantiyasi bor. 2 yil ichida agar sinadigan bo'lsa, pullaringni qaytarib beraman, bo'lmasa o'rniga yangi qo'yib beraman. Keyingisi 2,30 ga 2,80 qilingan. Bu joylari mana beshlisi, pollari шпон, lakslari ikki слой qilingan, oyoqlari 100% сосна. 2,30 ga 2,80, narxi 3 300 000 so'mga qilib beramiz. Buni разборный ham qilamiz, inshaalloh. Bunisi bor, bunisi ham 2,10 ga 2,70, buni ham 2 800 000 so'm qilib beraman. Telefon qilasiz, 50 ta so'ri bor, telefon qilganingizda chiqib ketadi, inshaalloh. Agar размер aytadigan bo'lsangiz, размер lar jicha vaqt ushlab qoladi. Mana bunisi ham 2,30 ga 2,80. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar, layk bosib qo'yasizlar.